Bu gigant 130 000 so'mdan so'yishga ketibdi. Yine Hamdam qassob ertang 22 iyun kuni Telecentrda go'shtxonasida so'yadi ekan buni. Voy, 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 voy. Tanka. Og'la, bu ne? Voy, voy. O'ziga qara. Buni savdosi pishdi. Hamdam qassob olibdi buni. Burni yirtilgan, internetda mashhur bo'lib chiqqan ho'kiz bu jonivor. Yine. Necha kilo keladi ekan bu? Voy, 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 voy. Yelkalariga qara. Tart, Azrakan, tart. Turinglar. Salaman mol o'tibdi. Turdi, turdi. Ha, ko'ringlar, ko'ringlar. Voy, voy, go'dak qara. Bo'ldi, al. 1 tonna 100 necha? 1 tonna 145. 1 tonna 145 kilo ekan. Hamdam qassobni go'sht deganidan boylanadi ekan. Hamdam qassob yana bora orasida Telecentra. Og'la, yuklandi endi bu. Voy, voy, voy. Yelkalarni, belini kengligini qarang. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Ishsiz qarmang. Yemchi bratimiz. Hammadan burun yemni tomlab chiqadi bozordan nari. Yine. Burni yirtilgan bu jonivorni. Прямой nafas oladi bu jonivor. Buning uchun qaytib beradilar. Ana. Tumshug'ini olaman desangizlar, hamdam qassob yana boraverasiz ana. Esdalik. Ana. Ajoyib. Boraverasizlar. So'yisha 130 dan ketibdi. Yetti jonivor 1 tonna 145 kilo.